Ogoh bo'ling erkaklar. Hukumat sizni ayollaringiz etagi ostida yashatmoqchi. Ushbu masalada KGB fanlari O'zbek akademiyasi tomonidan prezident devonida yangi loyiha kiritilgan. Mirziyoyev bu masalaning mohiyatini 2 hafta oldin ochiqladi. Unga ko'ra, oilada ayollardan maslahatlashmasdan harakat qiladigan erkaklar qolmasligi kerak. Ayollar erkaklarning siyosiy fikrlarini har doim ham yoqlamasligi kerak. O'zbekiston Fanlar Akademiyasi ishlab chiqqan dasturga ko'ra, o'zbekistonlik ayollarni mahallalarda, maktablarda yig'ib, erkaklarini qanday qilib mitinglarga, piketlarga, ro'yxatdan o'tkazilmagan siyosiy partiyalarga aralashtirmaslik metodlari o'rgatishmoqchi. Bolalarga beriladigan yordam pullari temir daftar shartlariga tavsiyalar berilganda ayollar chaqirilishi kerakligi aytilgan. Shavkat Mirziyoyevga bu loyiha 8-mart munosabati bilan boshlatilishi aytilganiga qaramay, hovliqmalik qilib 2 hafta oldin fosh qildi. Chunki biz Moskva xizmatiga bog'liq qolgan Fanlar Akademiyasini tarqatib, isloh qilish dasturini e'lon qilganmiz. Ayollar etagi ostidan siyosat darslari loyihasi faqat Turkmanistondagina amalga oshirilmoqda. Rossiyadan qaytadigan 2-3 millionlik muhojirotdagi ishchi sinfini to'g'ri ayollar etagi ostiga tiqishmoqchi. Bu haqidagi hujjatlar allaqachon mahallalar raislariga, maktablar rahbarlariga tavsiyanoma shaklida yetkazilgan. Urganchi, 8-mart 2022 yil.